kirib kelayotgan 2021 yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etaman. Bu juda chuqur o'ylangan, juda katta bir maqsadlarni ko'zlangan bir nom bo'ldi desak bemalol haqiqatni aytgan bo'lamiz. Salomatlik birinchi o'ringa qo'yildi mana. Yoshlarning hayoti to'g'risida qayg'urish yili bo'lar ekan bu yil. Oddiy xalq tomonidan juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Azmu shijoatli tashabbuskor yoshlarimizga tayanamiz. Hayotimizdan olib qarasak ham, oilasida 2 va undan oshiq farzandi shartnoma asosida o'qiyotganlarga ta'lim kreditlari va eng ko'p ball to'plagan 200 o'quvchiga prezident grantlari 4 yil muddatga yetib belgilandi. Bu ham yoshlarimizga bizga qaratilayotgan juda katta e'tibordan dalolatdir. Bir so'z bilan aytganda, bola tug'ilgandan boshlab 30 yoshgacha bo'lgan davrda uni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydigan, hayotda munosib o'rin topishi uchun ko'mak beradigan yaxlit va uzluksiz tizim yaratiladi. Yangi O'zbekistonni albatta O'zbekiston yoshlar bilan birga quramiz degan g'oya o'zini hayotiy bir ta'sirini o'tkazadi. Ona va bola sog'lig'iga e'tibor jamiyatga, kelajakka e'tibordir. Shu maqsadda keyingi yildan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan bolalar va homilador ayollarga 7 turdagi vitaminlar, bolalar uchun parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari bepul tarqatiladi. Bu jarayon bilan 2021 yilda 11 million nafar, 2022 yilda 17 million nafar aholi qamrab olinadi va bu ishlarga 100 milliard so'm mablag' yo'naltiriladi. Ayollarni qo'llab-quvvatlash, bolali onalarni qo'llab-quvvatlash, ularni salomatligini tiklash, kam qonli bo'lgan ayollarimizga, yosh bolalarimizga, nogironlari bo'lgan oilalarga dori-darmonlarni bepul berilishi bu hech qachon bo'lmagan. Olis hududlarda ish boshlagan mingdan ortiq vrachlarga 30 million so'mdan yordam puli beriladi hamda ular albatta xizmat uylari bilan ta'minlanadi. Men olqishlab kutib olgan. Trillionlab mablag' ajratildi tibbiyot sohasiga. Endi o'sha mutaxassisam albatta labbay deb javob beradi bu murojaatnomada. Kambag'allikdan chiqib ketish uchun eng muhim omil nima degan savolga biz hammamiz javobimiz shu. Bu insonning intilishi. Eng katta masala o'z kuchiga tayangan holda aniq maqsad sari harakati bo'lishi zarur. Chekka-chekka hududlardagi oddiy aholini farzandlarini o'yladi. Bo'lajak onalarimizning taqdirini o'yladi-da. Tashabbuslarini namoyon qilishlari uchun demak imkoniyat bor. Demak aniq maqsad bor-da. Bu albatta hammani quvontiradi. Fuqarolar bugungi olib borilayotgan islohotlardan xabardor bo'lish kerak va ular shu islohot ichida bo'lish kerak. Yangi yilda iqtisodiy islohotlarning pirovard maqsadi kambag'allikni qisqartirish va aholi farovonligini oshirishdan iborat bo'ladi. Nima uchun biz temir daftarlarni joriy etdik? Bundan maqsad ehtiyojmand aholini to'g'ri aniqlash va shu asosda ular bilan manzilli ishlashni tashkil etishdir. Birinchi martdan boshlab aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilindi. Bularning barchasi mamlakatimiz taraqqiyoti uchun, xalqimizning farovon yashashi uchun, xalqimizning yanada o'sha rivojlanishi uchun, mamlakatimiz rivojlanishiga xizmat qiladigan jihatlar hisoblanadi. O'quv kurslarini tamomlab o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarga uskunalar xarid qilish uchun 7 million so'mgacha subsidiyalar beriladi. Dehqonchilik bilan shug'ullanadigan oilalarga 10 sotukdan 1 gektargacha yer maydonlari ajratiladi. Tadbirkorlarni yoshligidan tarbiya qilinglar deyaptilar. Ularni halol tadbirkor bo'lishlarida hunar sirlarini mukammal o'rgatib kelishdi. Yana ham kuch baxsh etdilar.
Hozirgi kunda respublikamizda alohida e'tiborga muhtoj 18 yoshgacha bo'lgan 150 ming nafar farzandlarimiz bor, lekin shu vaqtgacha ularni ko'rib, ko'rmaslikka, bilib, bilmaslikka yurganimiz bu albatta juda katta kamchiligimiz. Ularning ta'lim olishi uchun aniq bir kasbni egallashi uchun ko'maklashish, og'ir kasallikka chalinganlarni davolash, chin yetimlarga hayotda o'z o'rnini topishga yordam berish, uy-joy bilan ta'minlash nafaqat vazifamiz, avvalo insoniy burchimizdir. 2021 yilda birinchi marta byudjetdan 900 nafar chin yetim yoshlarni uy-joy bilan ta'minlashga 50 milliard so'm ajratiladi. Chin yetimlarga, mehribonlik uyini bitiruvchilarga uy-joy ajratish bo'yicha qator muammolar mavjud edi. Yana ham bolalarimizda bir qanot paydo bo'ldiki, albatta yetuk mutaxassis bo'lib yetishaman degan bir ishonch bilan fikrga kelishdi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar farzandlariga oliy ta'lim muassasalariga kirishda ham katta imkoniyatlar berildi. Ular uchun ham alohida o'rinlar joriy qilindi. Prezidentimizning Oliy Majlisga murojaatnomasidan O'zbekistonimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan yoshlar bo'lib voyaga yetishimiz kerakligini anglab yetdim. Kelgusi yil yakuni bilan maktabgacha ta'lim qamrovini 65%ga, 2023 yil oxiriga esa 75%ga yetkazishimiz kerak. Qo'shimcha 2000 ta nodavlat bog'cha tashkil etilib, xususiy sektor ulushi 25%ga yetkaziladi. Bu albatta uyda o'tirgan ayollarimizni, onalarimizni quvontirdi, chunki uyda o'tirgan onalarning farzandlarini bog'chalarga berishi muammo bo'lib, navbat kutishga zarurat bor edi. Bog'chalarning soni oshishi bu har bir ota-ona uchun qator qulaylikda yaratdi. Bolaga ortiqcha yuklama bermaydigan milliy o'quv dasturi joriy etilishi vaqt soati keldi. Murojaatnomada maktablarning qurilishi uchun 2 trillion so'm mablag' ajratiladi degan gaplar bor. Mablag' ajratilsa, olis suxta hamma maktablar yangi jihozlar bilan, kompyuter jihozlari bilan to'la-to'kis ta'minlanadi. Jamiyatda o'qituvchi kasbi eng nufuzli va obro'yli kasb bo'lishi lozim. Muallimlarimiz bolalarga sifatli ta'lim berish va o'z ustida ishlashdan boshqa narsa haqida o'ylamasligi uchun davlat barcha sharoitlarni yaratib berishi zarur. Boshqa tumandagi olis maktabga borib dars beradigan o'qituvchilar oyligiga 50%, boshqa viloyatga borib ishlasa 100% ustama haq to'lanadi. Endi ishlaydigan davr keldik. Bizga sharoit, ana endi bizga imkoniyat. O'zbekistonda qaysi hududiga borib bo'lsa ham misoli yoshlarga bilim berishga, yoshlarni ta'lim tarbiya berishga fidoilik bilan ishlashga rozimiz. Men ta'lim tarbiya berayotgan bola 3-chi Renessans poydevori degan ulug' sharafni his etib ishlash imkoniyatini berdi. Yosh bo'lganimda yana o'qituvchi bo'lish xohlab qoldim. Raqobat bardosh milliy kadrlarning yangi avlodini tayyorlash maqsadida Toshkent shahrida alohida yangi universitet tashkil etamiz. Bu degani rivojlangan davlatlarning ta'lim tajribasi bizga kirib keladi. Eng iqtidorli, eng bir salohiyati tashabbuskor yoshlarimizni Toshkent shahrida, ya'ni iqtidorli yoshlar universitetini tashkil etish orqali ularning iqtidorini yanada rivojlantirish, yurtga, vatanga fidoi kadrlar tayyorlashda mana shunday universitetlarni tashkil etish ham bejiz emas albatta. Oliy o'quv yurtlariga qabul qilishda ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar sonini 2 baravarga ko'paytirib, 2000 taga yetkazamiz. Bu nazarimda har bir qizning orzusi. Ushbu xabarni ota-onam eshitganda quvonishi shu qadar xursand bo'lishdan. Bu qizlarimizga yana bir katta imkoniyat yaratadi. O'zbekistondek diyorda tug'ilganim bilan juda ham faxrlanaman.
yirik korxonalar hamda tijorat banklari isloq qilishga Jahon banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki, McKinsey, Boston Consulting Group, Rothschild kabi xalqaro tan olingan kompaniyalar hammasi jalb etildi. Biz bular bilan 1 yil 1 yarimdan birin ko'p muloqotlar olib bordik. Boshlangan yirik loyihalarni yakuniga yetkazishimiz lozim. Bu yerda qamrab olinmagan masalalar o'zi qolmadi. Eng asosisi bu vazifalarning barchasi moddiy bazasi borligini, ma'naviy asosi borligini asoslab ko'rsatib berdilar. Yanada ishlab chiqarishimizni kengaytirib, klaster qilish niyatimiz bor. O'z do'stlarimizni, yoshlarimizni yanada bandligini ta'minlab, bu berilgan imkoniyatlarni oqlamoqchimiz. Men bir narsaga ishonaman. Mana shunday qudratli xalq bilan, mana shunday fidoi xalq bilan, mana shunday niyatlarimiz bilan ezgu intilishlarimiz bilan ertangi kunga inonib kelayotgan yoshlarimiz bilan nuroniylarimiz bilan albatta bu marralarni amalga oshiramiz. Barchamizga ana shu ulug' safda boshqalarga ibrat va namuna bo'lish, janajon vatanimiz, aziz xalqimizga farzandlik mehri va sadoqati bilan xizmat qilish nasib etsin.